Yur, yur, qaraymiz. Chaqir. Orqaga qaytib kelyapti. Mana eshitdim. Ye, qobilam, qobilam, qobilam. Dur. Ey, Ha? Bor, so'ra. hamma mening tarvuz bilan. Bo'ldi-da. Qancha bo'ldi? Manga 2000. Assalomu alaykum. 20 000 bering. So'ra, nechi pul ekan? Nechi pul qovun? 10 000 litriga qoldi. Tarvuzchi. Tarvuz 3,5 ming tarvuz. Qovun qolmabdi-ku. 20 000 deyman. Qovun qolmabdi-ku, bormi? So'rachi, bormi? Qovun ertaga olib kelib beraman. Bugun tarvuz yeb turavering. Ha? Olib kelasizmi ertaga? Ertaga olib kelamiz, xo'p? Ana. Qo'ling nima, san devor silayapsanmi? Ha? Dodangga qarashyapsanmi? Mana akalar. Mana, mana, mana. Babu. Loy. Mana, mana. Mana. Mana yana. Mana yana 200 000. Mana yana 5000. Uncha ko'p. Mana 5000. Mana 20 000. Mana 30 000, mana 5000, 6000. Voy, o'ylarim ko'payib ketdi. Ber. Hop. Bering maniki-ku. Paqildoyasi bermaymanmi bu? Paqildoyasi. Bo'ldi. Ey, paqildoyasi. Hozir maniki qo'yib turay. Ada boyachi, siz nima edi bu deganingizdachi Safiyanichi sochigacha loy qo'yib qo'ydim. Sochlari Bunaqa qilib. Eshitaman kimnini deymi? Boyvachcha kimnini deymi? Boyvachcha kimnini? Boyvachcha kimnini? Boyvachcha kimnini? Ey, astag'firullah, ketdim. Ey, Necha kiysa? Balaroy tashilingni eshitmadim. Voy bachcha. Neydi? Ko'chib ketdim. Boring, siz qiling. Boring. Sani ko'rmoqchiman. Qani akangni shapkasi? Ol. Очки. Ha. Qanaqa qilib olasan endi? Voh, voh, voh. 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 Mana. Oo. Shunaqa qilib oldim. Aka, akam turg'azavering. Mana o'tkazing endi mana shunga. Akam o'tirsinlar dedilar. Yo, o'tirmaydi, yotib ol unga. Yo'q. Ada qara. Voy, voy, akangni qara. O'tkazing. O'tiring. Bo'ldi. Men eng yaxshi ko'radigan futbolistim Barsa, to'g'rimi? Bo'ldimi, uxlaymizmi? Ha. Imam. Suzmayapsan-ku. Akamga Neymarni deyapman. Nimani? Neymarni. Ada qara, men shuni tagiga kiraman-da. Shuni tagida men eshitmayman. U qanaqadir futbolist aytadi. Давай. Neymar. Bo'ldi. Nima dedi? Нет. Mana so'zlaman. Ronaldo. Bo'ldi. O'zbekchalardan ayt. Hali aytmadim, hali aytmadim. Tezroq ayt. Ha. Neymar. Bo'ldi. Shomurodov, Нет. Shomurodov. Fayzullayev, Нет. Shomurodov. Shomurodov. Да. Nima qildi oyog'ingga? Ko'chib ketdi. Yo, o'zi nima qilib yara bo'ldi? Yiqildim akam velosipedlarda. Uchib tushdingmi? Voy. G'irchillatma. Qani, buyog'ini ko'rsatchi, oyog'ingni. Voy. Buni ham soldilar. Buni ham o'zim ko'chirdim. Voy, tavba. Qichib qichib. Qani, tirsagingni ko'rsat. Tirsagingni, qo'lingni. Qo'lingda yo'qmi? Buyog'ida yo'qmi? Ha, yaxshi. Faqat o'sha oyog'ingda. Ikkita oyog'imni, bittada ham bor edi. Ketdi. Nima? Ana yara mana. Mana. Yig'lamadingmi yiqilganda? Yig'ladim. Qanaqa qilib yig'lading? Baqirib. Voy. Hamma qo'shnilar chiqib oldi. Oo, nima bo'ldi deb chiqdimi? Bola o'ldirishyaptimi deb chiqib oldi. Nima deb? Bu o'ldirishyaptimi, nima bo'lyapti deb chiqib oldi. Qara qizim, nima olib keldim? Nima? Ayim chaqiraymi? Yo'q, oying qo'rqadi. Qo'rqmaydi. Qo'rqadi oying. Qayerdan topib oldingiz? Topdim-da. Ko'chadan tutib olgan edim. Hovlida yuruvdi. Qo'yib yuboruvdim. Man nima deyapsiz? Qo'yib yuboraymi hovliga? Ha. Yo'q, yig'laydi chiyillab, qorni ochib qoladi, bolalarni oldiga borish kerak. Chiqib ketadi. Ha. Ha, chiqolmaydi, bo'yi yetmaydi. Bo'yi yetmaydi. Safiya opa, mani qo'yib yuboring deyapti. Yo'q. Bolalarim oldiga borishim kerak deyapti. Opajon, qo'yib yuboring deyapti. Hovliga qo'yib yuboraymi? Hı. Qo'yib yuboring deyapti. Qo'yib yuboramizmi? Hı. Kelamishmi? Ha? Kelamishmi? Tipratikan. Qayerdan topdingiz? Hovlidan. Hovliga qo'yib yuborgan edim. Ko'chadan tutib oldim birinchi kechqurun. Yur tipratikan. Bolalaring qidirayotganmisan? Yo'q, bolalari bor. Yana telefon qilsam men gaplashaman. Oyim o'rtoqlari jinni. Nimaga uraverasiz mani? Nima olmaysanmi? Zo'r. Tishlolmayman, tishim yo'q mani. Urmagin bolani. Shunga Ya. oyingni qizasan, boshqalarni qochirsan. Sen tipratgan ko'rmading. Qani? Odam hovliga olib chiqdi. Men qo'rqaman tipratikandan. Oddiy bola-yu. Ur, men dedim. Urma bolani. Mana nega Jinni bo'lib qoladi bu yaqinda. Tomi ketib qoladi, mana jinni bo'lib qoladi. Bo'ladi. Tomi ketib qoladi, jinni bo'lib qoladi. Mana ursa endi. Hamma. Yo'q, urmaydi seni, bu aqlli qiz. Urasanmi Ozoda? Yo'q, urmayman. Uraman ha desa. Urmayman. Ha desa. Urolmayman. Ha. Boshim og'riyapti. Oyim bosh og'riyapti. Yo'q ketdim o'ping. O'pmading-ku. Qo'la qol. Olsin. Nima? Olsin mana shu pakana bo'lib yotibdi. Endi nimaga unaqa deysiz? Nima qildim sizga? Sen mendan kichkinasan Zodo. Asalim. Urma. Pom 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 pom. Pom pom pom. Uzib tilingizni, tishlab olaman. Ozoda, jim, jim Ozoda. Sen ikkita tishing bor. Ada qarang, tilini chiqardi. Adajon, qarang, tilini chiqardi. Kal kiydi. Tilini chiqardi desam. Safiya tilini chiqaryapti. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Sabol desam. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Bu men so'lamagan ha. Ha. Ozoda. Aka, maladesmi? Hozir ichib ko'raymiz deymasmi, xo'p? Uch emasmi? Yaxshi. Voy, o'zi mashina cho'tkab qopti. Ha? Mashina. Qurtdan qatadi-de. Qurtdan qatadimi? Voy, sen hamma narsani bilasan, a? Qatdan bilasan, a? Ada bitta dona yey-ku. Yemay qo'ya qoling. Nima? Yemay qo'ya qoling. Qo'ling solma, ona qizim. Ko'p yeding-ku, ona qizim. Astiymayman. Bo'p. O'ziga fotka. Bo'ldimi? Ketamizmi? Qulog'imga tegib ketdi oda. Nima? Mama Ya. Qulog'ingga kirib ketmasin. Haydang, haydang, ketdik. Hep parkka boringlar sizlar. Ana haydab parkka. Ya. Urib ketadi mashina. Mazza qilib yeb qo'ying, asal qizim mani. Bitta dadil deb qo'ying. Boshqatdan bitta dado deb qo'ying. Ya, tugatmadim-ku man hali. Dado. Bitta dado deb qo'ying. Dado. Voy, молодец. Voy, молодец, молодец, молодец. Kimni qizi bu? Odammi? Voy, молодец. Yasha, qizim deyman, shakar qizim. Shakar qizim. Yaqinda sizni tug'ilgan kuningiz bo'ladi, a? To'rt topdingiz. Dodammi? Dodingmi? Doding tug'ilgan kunlari o'tib ketdi. Qaysi dodingni aytyapsan? Abdurahim dadam. Abdurahim dodingni tug'ilgan kunlari o'tib ketdi. Rustam aka yengala keldi-ku, tug'ilgan kunlarida esingdami? Abdurashid tog'ing keldilar. Ha? Endi san tug'ilgan kuning bo'ladi. San tug'ilgan kuningga to'rt olib kelamizmi? Yo olib kelmaymizmi? Mushuk olib kelasizlar. Mushuk? Ух ты, sanga mushuk подарка qilaylikmi? O'zingiz mushuksiz-ku. To'rt olib kelamizmi? Puflisan, a? Hı? Mushuk boshalik qizim. Nechiga to'lasan? 3ga to'ladi, Safiya qizim 3ga to'ladi. Давай uyga. Uyga kirasizmi? Tushinglar, bolajonlar, keldinglar. Tushga kirasmi? Hı? Men ishga borib kelaman, xo'p? Ochaman. Och, och. Odam onam ishga boraman. Boshqa kuni borib boraman, xo'p? Xo'pmi? Mana boraman. Yo'q, hozir ichi. Hozir emas, boshqa kun. Aking ham boradi, sen ham borasan, xo'p? Xo'pmi? Akam o'zim haydab yuradi-ku. Men maktabida kelsa boradi. Kelsa keyin boshqa kuni olib boraman, xo'p? Bo'ptimi? Sanchi? Ozodanichi olib kirgin, yig'lamasin, xo'p? Ada shokolad nima olib kiraman? Xo'p. Gunstar. Apa gunstar? Tap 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 tap. Voy, voy, sekin, sekin. Bosib tashlama, odamlar o'tiradi. Ben oturaman. Siz ham yoqqa o'tiring. O'tiring. Yo, men yaxshi o'tiribman. Ishdan chiqib bo'ladi. Hech narsa qilmaydi. Sen yuvib berasan? Sen yuvib berasanmi? Kim? Anaqa odam bo'lsa, edi. Ana bilan oti nima edi? Qaysi bilan? Ani Sarvarmi? bilan. Bunaqa qilaveradi. Nima deb baqirib? Qayerda yuribsiz? Pastda. Voy. Nima qilaman man? Yo'q, oyog'im og'rib qoladi. Oyog'im og'rib qoladi. Nima deb uyg'otadi? Anaqa opa deydi u. Kim? Opa t deydi, opa t deydi. Amirbek. Sanchi? Tog'angni qanaqa qilib uyg'otasan? Tog'a turing deyman. Tog'a deysanmi, tog'ajon deysanmi? Tog'ajon deyman. Tog'ajon deysanmi? Turing deysanmi? Ishga boring deysanmi? Ozoda uyg'otmaydimi? Ozoda yo'q-ku. Moshina o'tiribdi-ku mashinada. Siz ketganingiz-da. Men yo'g'imda yig'lamadimi Ozoda? Siz olib ketuvdingiz-ku? Iya. Chu. Jim o'tir, Ozoda. Jim o'tir, Ozoda. Ozoda. Yiqilasan, Ozoda. Hozir yiqilasan. Mana chiroyli qiz. Chiroyli qiz. Mana chiroyli qiz. Kimga jo'natyapsiz? Kimga jo'nating? Kimga jo'natyapsiz? Shahlo opangga yuboraymi? Nimaga? Muxlislaringga? Nimaga? Seni sog'inishibdi. Doktorga yuboryapsiz. Yo'q. Ha? Doktor nima qiladi? Doktorgachi Ha. adasini oyisini aytganini qilmaydigan bolalar kerak. Shokolad, chupa-chups yeydigan bolalar kerak. Жвачка chaynaydigan bolajonlar kerak o'shalarni. Shunaqa bola yo'q. Bizda bunaqasi yo'q-ku. To'g'rimi? Yoki bormi? O'sha. Qaysi? Mamas. Bu yemayapti. Akam. Akang yemayapti. Akam yeb oldi. Nabarot tomog'im og'riyapti. Ana. Ana. Qoratlamasin. Muzda ichgandek tomog'i og'riyapti. Qoratlama, qora urishganmi? Men o'ziz bilib qilarsiz, o'ziz narsangizni bering bu mantil. Tegmay tur. Bering bu Nima, tegma bunga, zaryadkada turibdi. Chiqmagan. Zaryadkada turibdi bu. O'ziz bilib qilarsiz. Voy, mamamni oling. Kimmi? Ey. Qo'y, qiynama o'shani. Qiynama shu shahar. Xafa bo'ladi. Yo'q. O'zi xafa bo'lib turibdi. Kuchim yetmayapti uni ko'tarishga. Pompalab. Man buni beraman. Manga bering. Yo'q, Shahlo turmayapti. Sahlo tura qol. O'zi turg'izib yig'laveryapti. Tur, tur, Shahlo, tur, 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 tur. Voy, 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 voy. Nima deysiz? O'tir. O'tir. O'tir, o'tir, Shahlo. Voy, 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 baqala. Kim mani achalam qilsa yugurib. Mashina beraman. Ana, qaysi biring turasan birinchi? Man turaman, man. Sen o'qis deysan. Nima bu? Ikkalanglar turinglar. Ikkalanglar. Man turaman. Mana buni qo'ying. To'xta, o'tirib tur. O'tirib tur, mehmon keladi hozir. Qanaqa mehmon keladi? Oddiy nimadir. Mehmon qani mehmon yo'q-ku. Hozir keladi. Qayerda bor mehmon? Keladi-da, qayerdandir. Qayerdan kelar ekan? Hozir kelamizlar deydi. Mana qopti. O'ynab turamiz, keladi. Uyda ko'pda o'ynamaydi. Nimaga? Changib ketadi hamma yoq. Changimaydi. Hovlida o'ynaydi, yozda hovlida o'ynaydi. Uyda. Bularga sanashni o'rgat undan ko'ra. Ustoz yo'q-ku. Voy, sen ustozsan-ku, sen super ustozsan. Super, pupper, mupper. Mana bo'ladi bu. Bularga sanashni o'rgatishing kerak. Mana bu yerga o'tkazganda sanashni o'rgat bularga. Hozir Sanash o'ynashyapsin. ko'p yozda xona hovlida o'ynaydi. Bularga sanashni o'rgatsang, tez-tez sanashni o'rgansa, keyin tog'ga boramiz. Shahlo, sen katta o'ynashni bilasanmi? Bilmayman. Bilasan-ku, sen kattasan. Anu kichkina. Bilmayman. Odatda sen bilasan. Bilaman. Tur. Kel. Voy, men Mana bu bilarkan. Mana sekin dumalatan. Ana dumalatishni biladi. Dumalatishni bilyapti. To'g'rimi? U dumalatishni bilmaydi. Bizga sanashni o'rgating. Hozir. Asalim. Men sendan kattaman. Bilaman. Sen nimaga asalim deyapsan? Asalimsiz-ku. Men sendan kattaman. Turgin mana. Oo, Shahlo, Ozoda qara. Sen Men kichkinasan. nimamda tursin-da. Nimda chiqib olmamidga. Oo. G'urram qolsan, Ozoda tepaga chiqib olib. Ozoda g'urram qolsan, pastga tush. Yiqiladi, yiqiladi. Voy. Bo'ldi, Mametga o'tqiz bularni. Sanashni o'rgat bolaga. Kelinglar. O'tqiz Mamet. Ya. Mana, bu qizni oti Ozoda, sariq kiyimda. Ismi Ozoda. Mana bu qizni ismi nima edi? Safiya. Yaxshilab ayt. Safiya. Malika Safiya. Adashtirmanglar, bilmaganlar. Ko'pchilik Ozoda yaxshimi, Ozoda yaxshimi deydi. Mana Ozoda. Voy, men yaxshiman. Men yaxshiman. Привет, привет. Ozoda, urma Ozodani. Otdan qaqay. Burni yoqyapti Ozoda. Bo'ldi, bo'ldi. Voy. Ataman jinni. Atib qo'ying. Bo'ldi, qiynavermayman. Bo'ldi, bo'ldi. Hech narsa qolmadi ichida. Qot. Bo'ldi, qoqib tashladi hammasi. Qoqdim. Bo'ldi, Ozoda. Hech narsa qolmadi burningda. O'zingiz burningizni qoqing endi. Men burnim toza bo'ldi. Nima qildi qo'lingizga? Qoladi jinni. Urmagin boshiga. Biz seni boshingga urmaymiz-ku. Nemi sen bola? Qalog'ingni urasizlar-yu. Hechamdi. Hech kim seni boshingga urmagan. A, nimaga ekan mana chaqaloqimni boshimga? Hech kim seni boshingga urmagan. Tichu. Qarang, qonayapti. Voy, nima qildi qo'lingizga? Kesib oldingizmi? Ehtiyot bo'lmaysizmi? Qanaqa qizsiz o'zi? Opa degan, ada mana sallasi opa deyman. Opa degan. Man sallaman, xo'pmi? Xo'p. Sallasin. Sani sansiramayman-ku. Asalim. Yo, sani man sansiramayman-ku jinni desam. Sani sansiramayman-ku jinni. Yig'lasin. Yig'latding, nima yig'latding? Qara ozoda uchdim. Xafa bo'lding, yig'lab. Qara ozoda uchdim. Yig'layapti ana. Yig'lamachi, ari. Urding-ku o'zing boshiga. Jinni. Jinni urmayman, jinni urmayman. Urma boshiga dedim senga. O'zga mana shunaqa qilaman. Hali kichkina-ku bu. Xafa bo'ladi. Xo'p, urmaynimcha o'p urasiz. O'paman desamchi, Chimchilik urmang yuzimdan. Chimchilikman yuzimdan. Mana piyorini manisi. Beringmi olaman? Yo'q, men olaman, yur. Dilshod, qoch. Mana. Nima bu? Odamni o'g'li smolilarni. O'tir ko'ramiz, o'tir ko'ramiz. Oo. Nima? Ada beringmi o'g'li? Ha? Men o'g'li. Ol, likillatmasdan ol. Ha. Mana chumolilar. Mana chumolilar. Nima qilishyapti? Reyli yuribdi. Bir-biri bilan urib, yo'qot ovqat tashishyapti mana. Mana ko'rinyapti. Mana ko'rinyapti. Mana ilon, ilon. O'shani ilonni, ilon boshini. Yo'q. Hammasini bittada ichib yubormaydi. Chumoli. Gap yedi chumoli. Chumoli. U degani Yo'q, chumolini o'ldirmaydi ona qizim. Ada bitta chumoli bormi? Ilon bormi? Chumolili bormi? Ada chumolili. Nima chumoliga? O'yda tashiyman. Yo'q. Qochib ketyapti. Mana chumoli. O deganmi? Yo'q, chumolini o'ldirmaydi. O deganmi? Chumolini o'ldirib bo'lmaydi. Sizni o deganman yo'q. Voy, adashing u deyadimi? Tichu. Nima qilyapsan? Qo'y, qo'y. Qo'y. Sizni zaradka bilan tozalamoqchi. Zaradka kam qolibdi-ku. Sizda. Zaradka Kelma. Zaradka chip qolibdi. Timo, Timo. Timo, o'zingni zaradkani to'ldir. Qatga. Mana men yuring, men yuring. Hozir bilasiz. Hozir bilasiz. Mana bu, mana bu, mana bu, mana bu. Voy, o, o'tirib olishibdi-ku chiroyli bo'lib. Ana. O'tiraversin, qo'yaver. Jim o'tirishibdi ana. Ozoda, o'tir, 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 o'tir. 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 Qayerqa chiqib ketyapsan, o'tir. Ana. Voy, Guli. Sen qayerqa ketyapsan, o'tir. Yiqil tushmagin. Yiqilasan, Guli, o'tir. Nima? O'tir joyingda. Joyingda tikillama. Bularga she'r aytib bergin, qizim. O'rgansin bular, aytib ber. Bular sizni sog'inishgan. Man nega sog'inaman? Anaqa Gulini bir marta bitta olib ketgan. Ozodan ko'p olib ketyapmiz. Qatga? Uyga, o'tga. Qatga. Uyga buvimnikiga. Bodamzor ekan. Ha? Ha. Buni bitta olib ketdik. Ha. Buni hech ham buni olib bormadik. Kimni? Buni Oti nima edi? Shahlomi? Shahlonni hech ham olib bormadik. Olib boramiz Buni endi. hech ham bitta dona olib bordik. Ertaga Hozir olib boramiz. ko'p olib bormaymiz. Buni ko'p olib boramiz. She'r aytib ber, bularga o'rgansin. Voy. Aytib ber she'r. Men yuzini yuvmaganmi nima bilan? Ko'zi qorayib ketibdi. Telefon o'ynadimi u? O'ynamagan, o'zi shunaqadek qaqaylari bor. O'ynamagan bu. She'r aytib ber bularga. O'zi shunaqadek. Bularga she'r aytib ber, she'r. She'r aytib ber bularga. Bo'l. Ha. O'tir, oldiga she'r aytib ber. Man videoga olaman. Eshitsin bular. Buyoqqa. Mana bolajonlar bog'chada o'tirishibdi. Ha? Bog'chadami bular? Ha. Nima qilishyapti? O'tirishibdi. Bular ovqat yeyishadi hozir. Nima ovqat yeyishadi? Rejali ovqat, to'g'rimi? Ha. Bor, aringni bor. O'tirsin. Bor, sizni sog'inga. Bosh qaribqa bilan uraman boshingga. Nega urasan? Kim otib tashing? Oyimdan tashqari. Dan analizlashma, Shahlo. Qoch, undan qoch qudiran. Senimdan. Bu yoqqa o't, bu yoqqa o't, Shahlo. Ozodani bosyapsan, Shahlo. Meni nima abadonni ertaga bir bo'la qo'yasan abadonni. Ana. Abadonni bering. Abadogingizni bering. Bermayman man senga abadon. Chiroyli ekan, bering. Man senga abadon shunchi. Bering. Senga bitta abadon mana. Bering. Bermayman. Ertaga balo qo'lingni urasan. Safiya, qo'lingni olib tur. Otma, ey Shahloni. Otma. Ozoda, Shahlon emas. Safiya opa, planshetingizni bering, o'ynayman. Planshetdan buzilgan. Bering, o'ynayman. O'ynaver, o'ynaver. Zaryadkasi. Zaryadkasi tutab. Mana. Tushirib olganman. Mana. Keyin buzilib qolgan. Mana. Ustiga olib kerak. Usta tuzata oladimi? Pashsha, pashsha. Qani, qani, to'xta. Pashsha, pashsha. Uncha chiroyli. Beraymi sanga? Bermayman ko'rishiga. Ertaga balo qo'yishing qilasan mana shu. Yog'ib qilib. Bering, man kiyib oling. Bermayman. Bering. Shunaqa qil. Ey, Nima qapsizligini? bering, man kiyaman. Bermayman dedim. O'zim bilan Urma buni. urayman. Shahlo dedi. Shahlo! Nima deysiz? Uraman seni. Nimaga urasiz? Ey? Voy, voy, voy. Urma, nimaga urasan? Ertalab balo qilib qo'ysa sizni qizingiz bo'lmaydi, Ozoda bizning qizimiz bo'ladi. Nima qilib qo'ysa? Bilasizmi? Ozoda bizning qizimiz bo'ladi. Nega? Senga. Shahlochi. Shahlo bo'lmaydi bizning qizimiz. Kimni? Ertaga balo qilib qo'ysa uni ham balo qiladi. Yo'q dedim men, yig'lama dedim. Yig'lamadi. Senga nima dedi? Kim? Bu Shunaqa dedingmi, Shahlo? bu nimaga opajon deydi. Guliymi? Ha? Shahlo sansiravatdimi? Ha? Yana nima dedi? Ha, Shahlo? Och opat dedi, och ko'z dedi. Kimni? Mana bularni dedi, Ozodani dedi, mana dedi. Sen och opatmisan? Yo'q, Nimaga unaqa deydi? bilmayman men. Shahlo, sen yomon qiz bo'psan-ku. Bo'ldi? Oling. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldimi? Endi bu yog'iga. Endi aylantiramiz. Ha. Nima deyapti? Uxlayman deyaptimi? Tushiring deyapti. Qayerga tushiradi? Stolga Ha, tushir, tushir. kelyapti yotqizib. Kelyapti yotqizib qo'ying. Voy. Bu shu o'rta. Yotqiz o'zing. Nima yeyapsiz? Жвачка. Mumkin. Жвачка emas. Tishingiz qurtlab ketadi. Aziz yeyapman. Kim berdi? Oyim. Voy, menga ham bering. O'zi bitta ekan. Menga ham bera qoling. O'zi bittaman men. Ikkita-ku, men sanashni bilaman-ku. Mana. Ikkita. Sen ko'zing nechta? Mani ko'zim to'rtta. Ikkita sen ko'zing. Ikkita deganim, ikkita. Ikkita. Qitiqla meni. Qitiqla meni. Ada ayting, qitiqlamaslar. Qitiqlamagan. Mani sallamagan. Xo'p, bo'pti, asalim. Nima ko'ryapsiz? Urmang meni. Ishingi. Men ertaga adam bilan ishga ketib qolaman. Adam bilan ketaman ishga. Men ketaman. Ketaman, sen ketmaysan. Ozoda, qayerga ketasan? Qayerga ketasan, a? Oldingi safar chiqib olding, qolib ketding mashinada. Mazza qilib 2 kun aylanib yurding, a? Yig'lading keyin. Opamga boraman deb. Endi meni olib ketasiz, a? Ertaga qolasan buving bilan. Gulnora buving bilan, xo'pmi? Qo'ysin dedim, sen aylanding, aylanma endi. Qiynayvermang mani. Shuni kuchlab qo'yma ulog'ingni. Qiynayvermang. Uravermang boshimga, jinni bo'lib qolaman-ku man. Urmagin. Uyaman. Nimaga uryapsan bolani, e? Ada, men buni ko'taraman. Shahlo qo'limdan tushirasan. Voy, qo'y, qo'y Shahloni. Qo'ygin Shahloni. Urishadi hozir, to'polon qiladi. Jim yotibdi-ku Shahlo. Voy, tush, tush. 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 Shahlo, jim o'tir. Ada, qarang, mamlar o'sibdi. O, sochi o'syaptimi? Tushing, mani ko'taraylik. Tush, tush. Tushing. Ozoda. Ozoda uyda yotibdi. Aziza. Ada, bu yerda chumoli bormi? Ilon bormi? Ilon bormi? Ilon yo'qmi? Mana. Qancha topkanaman. Mama qil qiladi. Kelma chumoliga. O'yda tashiyman. O'ldingmi? Yo'q, chumolini o'ldirmaydi. Chumolini o'ldirib bo'lmaydi. Sizni o'ldiraman yo'q. Hey, ko'king, man mo'ti sepadim-ku. Hayır, kaka. Sizni otingiz? Safiya. Safiya necha yosh? 2 yosh. Ko'tiring, ko'tiring, makka ko'tiring. Mani qo'limga tushib olmadi, boshidan ushing. Boshidan ushlaymi? Ko'tarish varing mantidan. O go'zakani ko'tarish varing. Charchadim men. Nima ishlar qilding bugun uyda? Changaqda mana buni qiling. Tevaverma hamma narsaga, buzilib qoladi, qizim, keyin ketolmaymiz. Nimaga? Buzilib qoladi. Mana men butunlay yo'q-ku, yo'q. Yo'q. Yo'q emas, yong'inda bo'lgan u, dog' bo'lgan. Dog'-ku mana, mana. Ya, Dog'. yuvish kerak u. Nimaga Suv mana sepib butunlay tashqarisidan yuvish kerak uni. ko'p? Nimaga mana butunlay ko'p? Moykaga olib kirish kerak. Mo'ykaga mana bu ham mo'yka. Moykaga olib kirsak yuvamiz. Ichini ham mo'yka qilish kerak. Artib chiqdimi mamitlarni? Top-toza. Yo, mamitlarini. Keyin artamiz uni. Uning sochlarini mo'yka qilish kerak. Men butuni. Ada, qani Kolbasa olib chiqdingmi? Yo'q, yo'q. Ana keldimi shu, ana. Kolbasa yo'q ekan. Bor, oyingga aytib beradi. Qayerda? Холодильник dami? Qani shu? Nima? Sal ordirog'iga qo'ying. Uçmaydı. Adam canım. Bo'ldi, ber, ber. Bo'ldi, ey. Maydalab tashladilaring. Charchadim men. Hı? Yotoqqa mamamda saptibdi. Qayerga boruvding? Xitoyga. Qayerga? Xitoyga keyin Xitoyga? Ha. Keyin Xitoyga boruvdik. Keyin anaqa gelikda boruvdik. Keyin xitoyliklarni ko'rdim, mana shunaqa buqa siyyapti, mana shunaqa qilib uchyapti. Xitoyliklarmi? Ha? Oo, shunaqa ekanmi? Voy tavba. Mana odam keladi. Ading? Qayerdalading? Voy, erta boshqa joyga ketdi, ertaga keladi, oyoq kelishiga ketdi. Hozir keladi. Umraga ketdilarmi? Ha? Allohga. Sochini moydiga. Adang sallamaginsan. Ozgincha ko'p bo'lyapti-da. Oyimchi. Oyimniki ko'p Ha? Oyimniki ko'p. Lekin sochimni ham chiroyli qilib oylaganman. Oylik tushganmi oyingda adangda? Ha, adamda pul yoyi ko'p. Adamda man endi gelik spak olganda endi gelik oladilar. Ertaga mana adam bir olgan. Ema? Tushib ketdi. Ertaga mana adam bir olgan, nima deysiz? Bizni? Ha? Ana adam endi spak ertalab bo'lib olgan. Spak degani. Nima deyaman? Mana Hammasi! Hamma suvi. Yo'q ekan suv. Olib kel bu yoqqa. Kallavaram. O'zi ichib kelyapti suvni. O'rtoq ham ichadimi? Bilmadim, ichaman desa Ichasanmi? ichaman. O'zimni ham xonamda bor. Yoqda ham ishlarda oilada. Meni ham plastinim bor edi, yo'qolib qoldi. Oyna Menda havodangim bor, qara havodangim. Menda yangi kurash. Nima? Yangi kurash. Yangi kurash? Yangi kurash olib kel. Yangi kurash? Krossovka deyapti. Nimadan darsga kelding san, qizim? Ingliz tilidan. Ingliz tili. Ana bu ingliz tilini o'rganyapti. Yaqinda inglizcha gaplashadi bu. Ha, qizim? 11ga to'ldingmi? 3ga to'lding? 5ga. 5ga to'lding. Yosh bilasanmi? Rasmni bilasanmi? Bilarkan. Adang oti nima? Adang oti nima? Odamni odam Ha? Adam. Adi? Adam. Oying otlari nima? Ha? Oying otlari. Poyangish. Bizning otichi. Buvim yo'q. Dadangchi. Dadam yo'q. Bitta adam bor. Adam bilan oyim bor. Uchaman bor ekan. Adang yo'qmi? Bor. Adam bor, ukam bor. Tovuq. Qaraganim. Bu ham Ana qara. Mana yaqaya qo'yib turibman shunchasini. Hamma tovuq. Tovuq emas, chumoli bu. Chumoli. Tovuq emas, adamas tovuqmi? Bog'chaga boradimi so'ra? Bog'chaga boradi, nima bormaydi? Ha? I. Sekin, sekin. Sekin. Yomon tushmadingmi? Darsga yana ham kirib oldi. Ijtimoiy bo'lmaydi, bu yangisi emas. Birinchisi. Ana yana bitta tapchikani ham olib kelgan, krossovkani ham olib kelgan. Nima qilsam etdi? O'ynamoqchi edi. Kim bilan? Sanmi o'ynamoqchi eding? Bu dars qilishga keldi o'rtog'ing. Anta hozir dars qiladi. Qayerda? Mana bu yerda. Biza bilan dars qilasan. Man dars qilmayman, man o'zim qilib bo'ldim, man edi. O'zimni xonamda. Yana qilasanmi? Ustozim ham bor. To'g'ri o'tir, yana yiqilasan hozir, qizi. Yiqilib tushmagin, xo'p. Oti nima edi? Otingni. Sigiri bor. Sigiri bor ekan. Shahina Bonu. Ha? Bor ekan. Shahina Bonumi? Ana. Sangachi o'tkir degan tog'ingchi. Kirib Qaysi o'tkir? O'tkir degan bitta muxlising bor ekanlar. Seni yaxshi ko'rar ekanlar. O'tkir aka, привет. Qo'y, yaxshimi? O'tkir aka, привет! Bolalaringiz yaxshimi? Bolalar yaxshimi? To'g'ri gapirgin. Bolalaringiz yaxshimi dedi. Bolalar yaxshimi? O'tkir aka. Sanga o'xshagan qizlari bor ekan. Nechta qizingiz bordi? Nechta qizingiz bor? 10 ta qizlar bor ekan. Ha? 10 ta. 10 ta? Oo, boy ekanlar-ku. Ha? O'tkir boy ekanlar deb bo'lmasam 10 ta qizlari bo'lsa, voy vo. Voy! O, chuqur chuqur bo'lib Ko'p ekan. ketadi-ku. Ko'p ekan. Ha, mashinalar to'lib ketadi-ku, ha, 10 ta qizlari bo'lsa. Oo, Ko'rdingiz, qo'lim titrayapti mana. o, nima qildi? Qonandi. Voy. Nima qilib qonatding? Ay, shunaqa qilib qonatdim. O'ynamaysan baribir. Yaxshimisiz? Bolam bu tarafga ko'p boradi. Ertaga kelsa, olib kelishadi. Qanaqalar, mehmonlar. Sekin, sekin. Boshim og'rib ketdi o'zi. Boshim og'rib deydi. Mani ham boshim og'rib ho'kiz, ko'p katta ho'kiz. Kim? Men ho'kiz emasman desa. Ko'p katta ho'kiz ham boshim og'rib. Men ho'kiz emasman. O'zing ko'p kattaman, boshim og'rib. Dars qilay deb yurdim. Endi charchab qoldim, qo'lim og'rib ketdi. Bersin mani kiyimimni. Shahlo! Jim o'tir, Shahlo. O'z basharamni yirtaman. Ana, Tushundingmi? ana. Ko'rding, bu yig'laydi hozir. Sen bermasang. Tushundingmi? Sen ko'p yurding-ku buningda. Seniki emas bu chunki, meniki. Tushundingmi? Ha, tushundim degan. Ha, tushundim. Ye? Chaqaloq, Jamshid. Qo'zi. Qoralay. Uravermagan deymi? Qarang, titrashadi mana bu. Dars qilasanmi sen bugun? Ha, qizim? Boshqa yurasan-da. Qizim, dars qilasanmi? Xumam ho'kiz boshimni artvardi. Dars qiling, dars qiling deb. Ne? Bosh og'riqaganda bu. Bosh og'riyotganmisa, doktorga borib kelamiz. Mana buni bosh og'riyapti. Bu bosh og'riq. Bosh og'riyapti. Kimni? Shahlona nima kimi bo'ladi? Kutuqlar bo'ladimi? Uni bosh Jamshid, Jamshid yo'q. uni bosh og'rimayapti. Bosh og'riyapti. Sirtqi hidi emas, Ozodani hidi ko'p. Shahlo opamni. Shahloni hidi ko'p. Kim chizdi bunga yuziga? Amirbek domlanu Nimaga chizdi? Bilmayman. Nimaga chizishni. Sizga nima qoldi? Tevyaptimiz-ki. Kim? Bola uxlayotgandi, akam uyg'otib yubordi endi. Kimni? Ozodani. Kimni bo'lardi de, Ozodani de. Lekin akamga uyg'otmasin deb. Men mashq qilaman deb, akam mana mashq qilaman. Qanaqa mashq qilding? Aka, birinchi suvda uchaylik. Qaysinda? Paroxoddami? Xo'p. Oldin bilet olib olaylik. Bilet. Ha? Endi uchirib bo'ladi. Ko'pitani. Mashqada boshlab. Ya. Shunda olib kiradimi seni? Ha? Nega? Men suvda man ko'p qo'rqmayman. Man bilan ko'p Bilet olish kerakmi? bilet olish kerak. Qayerdan oladi bilet? Anita. Adash, qarang. Ух ты! Siz yo'lada bilet olish kerak. Mana Ozodani ko'rdinglarmi? Nima o'rganibdi ana. Shpagat o'tirishni bilar ekan Ozoda ana. Oy, молодец, Ozoda. Oy, молодец. Kim o'rgatdi senga, Ozoda? Ух ты! O, вообще четкий. O, bo'ldi, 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 Ozoda. Bo'ldi, bo'ldi, Ozoda. Bo'ldi, bo'ldi. O. Hunari ham ko'payib ketdi bu Ozodani. Bo'ldi, bo'ldi. Четкий. Qarang. Kim uyg'otdi? Akamda kim bo'lardi? Aka, to'plar to'rni uyg'otingiz bolani ya. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Men mashinada o'tirib turing. Yo'q, ketdik. Ol Ozodani ham. Voy, ochilmayapti. Sen o'tiraversan men. O'tiraversan mana shu yerda. Topdi, shuni ham yig'laydi. Uxlayotgandi, uyg'onib qoldi bizni ketayotganimizda. Siz sekin tushib chiqmaysizmi? Chiqaman, mana hozir tushaman. Boshingizni ko'tarib turing. Yo'q, turing, mana bu yerga suyaning. Qayerga? Mana bu yerga suyaning, mana bu yoqqa. Shundoqmi? Yo'q. Bundoq qilaymi? Yo'q, mana qarab turing. Bu yoqqa qarab turing. Oy! Bu yoqqa qilamiz. Mana bu yoqqa qilamiz. Yuzga olib qo'yaman. Sochingiz. Chiroyli bo'lyaptimi? Zo'r bo'lyapti-ku deydi. Zo'r-ku. Zo'r bo'lyapti deydi. Tut yiqib qo'ying. Adalanki mana shunaqa qilib zo'r deydi adalankini. Qizlarniki chiroyli deydi. Tushundingiz? Ko'zincham yo'q. Yaxshi. Sen qayerdan o'rgangansan bunaqa ishlarni? Ha? Bilaman, nima? Qayerdan bilasan? Ha? Bilaman, ma. Qara, zo'r zo'r qilib qo'yasan sochimni. Hech kim bunaqa qilolmaydi. Qayerdan o'rganib olgansan? Ha? O'rganganman de. Dodang o'rgatganmilar? Yo'q, menga o'rgatmagan. O'rgatmagan. Qayerdan bilasan bo'lmasam? Ko'zingizni yumib turing. Bitlarni eshitib ko'raman. To'kilib ketmasin bitlarim. Nega? Nega? O'ziga. Mana shunaqa yaxshimi? Anaqa o'zingiz ko'ring. Чётко, чётко. Sanga yoqsa bo'ldi. Yoqyaptimi senga, zo'rmi? O'zingiz qiling. Shu qildim. Mana tez kesa oldingizmi? Hmm. Nega? San uchun pichoq o'ynamang. Xo'p, Pichoq o'ynagan sari kesib olasiz. Xo'p. Endi. Bo'ldimi? Bo'lmadi, jim turing. Ko'zingiz ko'mab turing. Xo'p. Sabr qilib turing. Ozginadan keyin bo'ladi. Qanchadan keyin bo'ladi? Voy! Azing Shahlo ham mani. Shahlo при чем? Shahloda nima ayb? Bilmayman. Shahloni olib kelmasam bo'lmaydi ekan. Nima qiladi Shahlo? Voy, siz bilan o'tiradigan ham. Bo'ldi, nima qilyapsan? Bo'ldi, olib tashla. Olib tashlayman. Ты чё? Oyim ko'rsa tilayman. Oyini o'ziga taqib qo'y. Oyim kirib ketdilar. Bittasi Bo'ldi, nima qilyapsan? Jim o'tiring. Havas qilsam. Ha. Keyin man baho beraman, ha? Xo'p. Yaltillab taqib tashlayman sizga. Men rasmga olaman deb dodamga tashlaveramiz. Qaysi dodangga? Hech kimga ko'rsatmaymiz. Ko'rsatamiz. Hech kimga ko'rsatmaymiz. Ko'rsatamiz. Ye. Mashina olib ketasiz endi ishxonangizga. O, ishga ketamanmi shunaqa qilib? Ha? Ishga ketasiz. O, ko'rganda Voh! chiroyli qiz kelayotgan ekan deydi. Unaqa taqamiz chik chik. Yo'q, kerak emas. Kerak. Voy, voy, voy. Taqim chollidan taqib qo'ymayman. Kerak emas. O Shahlo ko'radi. Voy, nima bu? Nima qilishyapti deydi. Ozoda qil deydi, liqalamaganmi? Заколка taqib qo'yaymi? Yo'q, shundoq tarab qo'ying. Xo'p, o'rab qo'yayim keyin. Ha. Xo'p. Adani nima bering? Mana nima? Yo'q, ani nima? Uni emas. Ani uni. San qizsan endi. Taqamiz. Hamma mana bunaqa. Hamma? Hurey. Hurey. Uy, bo'ldi. Xursand bo'lishini qara mana. Menga adam olib kelibdilar. Kelinlarga olib keldim de. Ozodaga ham, senga ham. Qizg'anmaysan. Ozodani sochi yo'q-ku. O'sib qolar. Shahloni sochi yo'q. Ana o'g'il bola ko'p katta ho'kiz. O'sib qolar, a? Guli. O'tir. O'tir. O'tir, o'tir Guli. O'tir Guli. Soching chiroyli tarab qo'yadi ana. Ortmasdanmi? Ha, og'ritmang faqat. Ortib qilasiz sochni. Yo'q, og'ritmang. Yig'lamaysanmi? Yo'q. Yig'lama, hamma? Yig'lamaydi, bu yaxshi qiz bu. Tarayman. O'zi yaxshi qiz de bu Guli, ha, Guli. Yaxshi qiz bu o'zi, a? To'polon ham qilmaydi. Yaxshi qizsan esa. Ha. Hamma aytganini qiladi. Opasini, ha? Mehnat deb qo'yamagan. Voy, muncha chiroyli. Bo'ldingizmi demagan, hamma? Xo'p, xo'p. Ozodaga o'xshab. Ozoda mana shunaqa turadi. Bo'lishmi opa turadi. Menga turadi. To'xtab turay, jim tur deyman man. Unga. Buni ne deydi? Kiyimini kiyib Ozodaga. Anadi? Bo'lishmi deydi. To'xtab turay dedim. Deyman man. Qara bunaqasidan oldin. Sen yaxshi ko'rayotganingdan qara. Senga ko'zingga momiq. Kiyimingga ham mos, a? Bu qizil-ku kiyimi. Mana bunaqa bo'ladi. Qizil. Qizil boshqa degan mana bunaqasi bor. Odam olib berdi menga. Sochlarni yig'ishni bilaman, nima? Уже katta qizman men, 4ga to'ldim. Hadi hozir Ozoda nechida? Sochlarni yig'ishni bilaman, nima? Уже katta qizman men, 4ga to'ldim. Hadi hozir Ozoda nechida? Ozodami? Hı. Ozoda 1 yoshga to'ladi. Hozir nechida? Hozir endi 1 yoshga to'ldi. Shahlochi. Shahlo 2ga to'ladi. Yaqin. Hozir nechida? Hozir 1,5 yoshda. Gulichi. Guli ham 1,5 yoshda. Keyingi oy tug'ilgan kuni bo'ladi. Anaqa Mustafa Fazliddin 4ga to'lishibdi. Voy. 4ga to'libdimi o'sha? Sanga kim aytdi? Buvam aytdilar. Tug'ilgan kuni qachon ekan? 7-noyabrda. 7-noyabrdami? Saniki qachon edi? 1-da. 26-oktyabrda. Ha? Qor yog'ganda bo'ladi tug'ilgan kuning. Qorong'i bo'ladi shu men tug'ilgan kunim bo'lsa. San bilasan ha? Qayerdan bilasan? Bilaman, nima? Молодец. O'roq qo'yolmasa chunki. Urib qo'yadi chiroyli qilib. Kim o'tir Guli? Sochimdan ham zo'rini o'rib qo'yaman. Anvar, nimasi bu? Bumi? Shapkasiniki bu. Shapkasiniki. Mana bu nimasi mana bu? Bu shapkasi. Boshi. Boshi ustida shapka kiyib olgan shlyapasi. Shlyapasi. Ko'p Meni ham shlyapam bor, oyim olib bergan. Adasi olib bergan a? Oyim! Olib bergan. Oyim! Oyim shlyapam olib bergansiz menga. Aytdilar. Oyim olib bergan shlyapam. Siz olib bermaysiz. Oying yaxshi ko'rasanmi? Oyim yaxshi ko'raman. Ha? Qancha yaxshi ko'rasan? Oying uradimi seni? Men yo'g'imda? Qachon uradi? Kutimga. Sasiqaloq. Tegmagin anaqa sochini to'g'irlayapti Gulingni. Shahlo deysiz ham. Shahloni sochini tarab Shahloni Guling sochini tarayapti. Shahloni deding. Shahloni sochini tarayapti. Guli-ku. Ye, esimdan chiqib qolibdi. Guli deganim. Bular ko'p-da, oti esimdan chiqib qoladi bularni. Ozoda bilasiz. Ozoda deng. Ozoda, Guli deng. Guli, Shahlo. Shahlo. Yana bitta chaqaloq olib kelamizmi? Hı. Hı? Hı. Qanaqasidan? Hı. Sanga o'xshaganidanmi yoki bunaqa qo'g'irchoqligidanmi? Hı. Sochi borligidan. Jingalakligidan. O'yinchoqligidanmi yo rostakasini chaqaloq olib kelamizmi? Rost chaqaloq. Ha? Rost kelsin chaqaloq. Rostakasinmi? Ha, chunki so'zga bo'ladi, kelaskasi bo'ladi. O, kim qaraydi keyin unga? Man, Yig'lasa, man. pampersini almashtirish kerak, soskasini berish kerak, Mana bunaqa jingalak sochli. kalaskada uchirib yurish kerak uni. Kim qaraydi? Yo'q, qo'g'irchoq. Qo'g'irchoq olib Ha, kelamizmi? Ozodadagi. Lekin bosh oppoq bo'ladi uni. Oppoq, Shahlodagi. Ko'p katta ho'kiz emas u. Shahlodagi emas, Shahlo olib kelmaymiz. Shahlo opasiga berib olamiz. Nega? Shahlo opasiga qaytarib olib boramizmi? Hmm. Bormayman deyapti-ku, hali kuni aytdim. Shahlo opangga qaytarib olib boramiz desam, yo'q, men bormayman. Safiya opam bilan qolaman deydi. Nimaga? Seni yaxshi ko'rar ekan. Ay, nimaga? Bir mahal mana uradi. Kim? Shahlomi? Shahlo, tichu. Bir mahal bog'chamga borib qo'ying deydi. O'zing bor. Nimaga men olib borib qo'yibdim? Bir mahal urasan deymanku man. Deyman. Kaltaklayman man seni ursa. Bularman o'zim bog'chaga olib borib qo'y. U ko'p katta ho'kiz bog'chaga boradi. Jinnicha bog'chaga. Bular o'zi kachalarga o'rganib ketgan. Kim? Bular Qo'rqmaydimi? kattasida uchar. Mana kattagina. Mana uchaman, man qo'rqmayman ekan. Baqirmayman ham. Batutdan ham qo'rqmaysan sen? Ada, qachon batutga olib borasiz? Batutni ochirsin. Batutni olib Yo'q, chiqishadi. hozir var, avaring. Kun issiq bo'lsin, yoz kelsin, batutni olib chiqishadi. Qatta. Ko'chaga qo'yishadi, ani ko'ruvdik-ku, chiquvdik. O'sha yerga boramiz yana batutlar ochilsin. Batutni ishirishmayapti-ku, olib chiqishmayapti. Yomg'ir yog'yapti, kun sovuq bo'lyapti. Voy, voy. Mast bo'lib qoldingmi? Bas bo'lib qoldim, biling. Mas, mas, mas. Yiqitma, yiqitma. Bo'ldi, bo'ldi, yutdi. Bo'ldi, ketdim man. Yo'q! Aka! Aka, ketma! Mana Malika Safiya qayerga ketyapti? Maktabga. Nechinchi sinfga borasan? 5. Voy, молодец. Necha yoshsan o'zi? 4ga to'ldim. Voy, молодец. Qoyil, qoyil. Пока, пока. Пока, пока. Yaxshi borib keling. Hadi. Guli, пока, пока qilsin, Mana, xayr. Пока, пока. Kela oling. Qayoqqa ketyapsiz desam. Hop. Xayr. Xayr, Safiya opa. Xayr, men maktabga kirib ketaman. Yaxshi borib keling. Guli, Shahlarga aytki, opam maktabga ketyapti desa, hamma? Xo'p. Xo'p. Ha. Bor ekan. Nima u yomon narsa? Opam olganlari. Qaysi, qani? Nima ekan u? Ko'ring, yoqqa. Olgi chiq, nima ekan u yomon narsa? Ol. Men yemayman lekin. Hop, yemasang ham nima ekan ko'ring, ol. Mana. Oo! Sen shunaqa narsalar yeyapsanmi? Ha. Yemayman-ku men. Kim olib berdi buni? Kichkinaligimda yerdim-ku bunaqani. Hozir yemaysanmi? Yesang nima bo'ladi? Doktorga borasiz. Ha. Tishlaring yomon bo'lib ketadi, a? Мусор ga tashlayveramiz, a? Yo yeysanmi? Yeb olaqa. Farida opamga beraman. Yo, Farida opang keyin tish yomon bo'lib ketadi, yemasin u ham. Beraman. Yo. Menga olib Solib qo'y, kelib мусор ga tashlayveramiz. Ay, ekanmi bu jonim? Ay, Qattiqroq. Ha? Nima qidirding o'zi yerdan? Ko'rt. Bor ekanmi? Yo'q ekan, olib kelaylik. Ko'rt. Mahalladan olamiz endi hali. Ey, yo'q, ashina qilib qo'yaman, ashina. Bitta qurt yo'qu, magazin yo'qu, mahallamiz. Magazin bor nariyoqqa to'g'ri ketsangiz, siz o'sha yerda magazin chiqib qoladi. Uzoq-ku. Mayli. Keyin uchi chiqadi maktabdan, darsdan. Asl. Keyin chiqadi, keyin ketamiz, mahallamizdan olamiz. Iltimos, iltimos. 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 Iltimoslar o'tmaydi. Hozir akang chiqadi maktabdan. Chiqadi, yomg'irda qolib ketadi, mashinamiz quplaq bo'ladi. Yomg'irda qolib ketadi, yomg'ir tomchilayapti-ku. Yo'q bu yerda qurt. Tanga nimaga bering? Ha, uyda beraman. Chani tanga shon. Bo'ldi, o't joyingga. Yo'q. Bunaqa qilish kerak emas, aka. Давай. Siz bundoq. Siz anaqa bundoq qilib turasiz. Mana sekin bundoq qilib turasiz. Mana sal. Sal. Oy. Voy. Voy. Siz mani ustozim bo'lasiz. Ustoz man bundoq qila olaman. Ey, shuni ketsin. Давай, вылился. Давай, пошли. Да. Oyisi urishadi, tepma. Ustoz, endi bu tushamiz. Siz bundoq turasiz ham. Давай, meni yiqit, yiqit olsang. Ustoz, ustoz. Bo'sh qo'yib turaman. Voy, voy, voy. Man yetdim, man. Ada, voy nima qilyapsiz? Ey, Shahlo desa, voy nima qilyapsizlar desa, o'zurdi. Dam olishyapti ular. Guli dam olgan. Dam olishyapti hammasi. Bitta bolani telefonda ko'rdim, bitta bola shu yiqitgan, shunaqa qilib. Qanaqa qilib? Bundoq qilib. Kim yiqitdi? Telefonda ko'rganman, shunaqa qilib yiqilgan. Oo. Shunaqa yiqitgan, yomon yiqilgan. Yig'lagan. Kudur olgan. Yig'laydi yuziga. Жвачка hidi kelyapti. Жвачка hidi emas, Ozodani hidi kelyapti. Shahlo opamni. Shahloni hidi kelyapti. Kim chizdi bunga yuziga? Amirbek domlani. Nimaga chizdi? Bilmayman. Nimaga chizishni. Hadichaga olib borasizmi, yo'qmi? Boraman. Dodashon akimga ham, Dodosh akam ham olib boradi. Hadi yaxshilab. Yig'lama, Ozoda. Yig'lama. Qo'rqma, ochma, tez qurib qoladi hozir, ochsang. Qo'li ketib qoladi suvini. Ozoda jim o'tirsangchi. Ketmayapti-ku, jim o'tir. Jim. Mana bitta narsa yaxshilab, mana bitta narsa ketadi hozir. Tipirchilama. Tipirchilama. Qo'lini qimirlatsin. Jim, jim. Jim, jim, Ozoda. Qimirlatolmaysan endi. Jim. Bitta qarang. Ushlab turma, jim. Artib olsin. Artib olayki, qimirlaysan. Jimi. Ozoda. Ozoda dedim men. Kulmagin. Yana qolsammi? Kecha darsini qilolmadim sen darsingni. Dars qilolmadingmi? Nega? Kecha bu uxlab qolmadi. Men bitta kecha o'tiruvdi. Dars qildirmadimi senga? Yo'q. Kecha men bitta o'tiruvdi. O'shanda dars qilolmadim. Mana shu yerda o'tiruvdi. Senga dars qiyin deb ketuvdimi? Dars qilolmadingmi? Nega? Kecha menga soat olib beraman dedingiz-ku. Rustam akamga olib boruvdingiz. O'shanda qilolmadim. Olib keldingiz bu yoqqa. Shahzoda yig'ladi. Ozoda bahona bo'pti-da, ha? Ozoda jim tursang-chi. Jim. Ozoda! Hozir artvasin. Artvasin, jim tur. Jim Ozoda! Sizlarga kiyim olib beraman hozir, xo'pmi? Bu qayerda? Magazindan? Hozirmi? Hozir. Ha? Yes! Olamizmi? Ha! Ozodaga ham. Ozodaga ham olamiz. Ha, Ozodada ikkita. Qo'lingiz bilan ushlasangiz, bittasini sarig'ini ushlasangiz, bunisi bo'lyapti. Ikkinchisini ushlasangiz, unisi kir bo'lyapti. Ikkinchisini ushlasangiz, to'rtinchisini ushlasangiz kir bo'lib ketyapti. Chiroylisini olamiz. Menga qani ishtonni kerak. Qani ishton? O'rtachada. Men telefonimdagi будильник qo'yib qo'ydim. O'rti nechiga qo'yding? 6ga. Voy, молодец. 6da turib. Dadam 5da, men 5da turaman, dadam 10da turadi. O'qing. 10da chalarkan. San labing o'zi chiroyli-ku, qizim. Jinnichi. Ichamdi. Oyim labi nimaga bo'yab oldilar? Qani? Yo'q, bo'yamagan, o'zi shunaqa-yu. Oftobda qizarib ketgan. Mamatga qarangchi. Bo'yab olibsiz. Mani bo'yamtirib qo'ymasdan. San o'zi chiroylisan. Siz chiroylisiz, siz shundoq ham bo'yangandan 5 battar bo'lib turibsiz. Yuzlaringiz qip-qizil. Qoshlaringizga rosa o'sma surganmiz chiroyli qilib. Attashatdim. Dosiki birinchi, dosiki. Dosiki, dosiki. Dosiki. Давай, hammayni kesin. Siz bundoq qilaman. Dosiki. Man yurdim. Qo'lga bekilish mumkin. Oz ko'raman. Oz senga qarayman. Seningmi bu, qizingmi? Seni. Oyim dedi-ku bu. Sening-ku mana. Agar yonida o'tiramizmi? To'g'risini o'sha yerda man ko'rib o'tiribman. Men pidamda aytish yoqibdi-ku sizga. Aka singil ichaveradi deb beradi bakanda, ha? Ha? Menga qo'limga bering. Qarang, mana bir qultum qoldi. Bo'ladiki senga. Qancha qoldirsin? O'timi? I, to'kyapsan. Ana kamera, ana kamera. Men taqqanmisiz? Mana bu yerdan qarasangiz, mana shu yerda batut bor. Qayerda? Mana shu yerdan qaraylasizda. Mana shu yerda oxirida mana shu bog'cham deyman, mana shu yerdan o'nroq ketsangiz Ozodan bog'chasida, keyin o'sha yerda batut chiqib qoladi. Mana shu yoqqa qarasangiz batut chiqadi. To'chnami? Ha? Bilmayman. Ana mana shu yoqqa qarasangiz mana bog'cham. Ha, bo'pti, jim o'tirsan. Bu yerda restoran, chunki restoran qilib qo'ygan. Mana shu yerda otalar bilan ovqat yeymiz. Lavash заказ qilamiz, pitsa заказ qilamiz. Hot-dog. Nech oyim qizartirib olganda. Nimani? Labimni mangitim. O't endi o'sha yerda batut bor, qarasiz. Boshqa joyga boramiz, ha? Ne? Hozir boramiz dedim. Tushundingiz? Hozir kecha bo'lib qoldi-da shu. Ana bu bular ham batutga ketishyapti mana. Ozodani ham uyqusi keldi. Uyqusi kelmadi. Batutga borgisi keldi. Tushundingiz? Qo'lingda qilib ko'rsat. Mamlakat. Kimga? Kim chizib qo'ydi? Shunaqa ko'rsatgan. Yaqin. Tuzdi. Kim chizdi qo'lingga? Xinami bu? Mamlakasi ketib qoldi bittasi. Ha, Lola adi. Shu yerda endi ertaga borib teramiz. Mana mana bu ham lola ochilibdi. Bobo rangi bor. Tog'ga borsak lola teramiz, ha? Masjidga kelamiz endi. Ya bitta terdirmaydi shu yerda. Bitta kamerasi bor. Katta daladan teramiz. Katta daliz ham bo'lmaydi endi. Nega bo'lmaydi? Bu yoqda ko'p-da lolalar. Xohlaganingni terib berasan. Bo'ptimi? Endi nima? Hozir batutga olib boring. Kech bo'lmadi. Hozir sen уже charchab qolding. Charchamadim ham, oyog'im og'rimadi. Bilyapti menga. Bilinmayapti. Uyqing kelyapti. Uyqum kelmayapti ham, tushundingiz? Yig'lamadim. Qachon yig'ladim? Yo'q, sen yig'lamading. Lekin uyqing kelyapti. Uyqum kelmayapti ham, tushundingiz? Men uxladim-ku ertalab. Uxladingmi? Nechada turding? 5da. Voh, vaqtli turibsan-da, azonlabdan. Ha? Tushundingiz, sizga batutga boramiz dedi. Ha, boramiz, boramiz. Ho'kizlar chiqmoqda endi. Ho'kizlar yo'q joyda olib boraman, xo'pmi? Hozir olib borasiz endi. Hozirda batut deyapti. Bo'ldi, qarab ket, qayerda batut bo'lsa ko'rib qolsang yetasan, xo'pmi? Siz qarab ketishingiz kerak. Mashinangiz bor-ku sizni. Men yo'lga qarab ketyapman, sen batutlarni qarab ket. Qayerda batut bo'lsa, ay, ana adajonda batut bor ekan desang to'xtaymiz, xo'pmi? Kelishdikmi? Xo'p. Agar batut bor bo'lsa, ana deb baqiraman, tushundingiz? Xo'p, qarab ket. Qarab ketyapsanmi? Qarab ketyapman ikkita yo'lga. Ikkita ko'zim bu yoqda. Qayerda ikkita ko'zing? Ikkita ko'zim mana bu yoqqa qarayapman. Bittasi bu yoqqa, bittasi bu yoqqa qarayaptimi? Ikkala ikkita joyga qarayapti. Bitta bu yoqqa, bitta bu yoqqa. Bitta o'p qo'ysan adasini. Bittasi bu yoqqa. Bitta o'p qo'ysan adasini, tez. Mana qarang, Oyaman bir soat ishlaydi. Bo'l, svetofor yonganda o'p qo'y. Bilmasam, ishlasa kerak, necha bo'ldi soat? Boring. Nima? An ozodan boring. Qatta Rasmga Ozoda? olmang. Olmayapman. Qani Ozoda? Ana bagajni yop. Ozoda. Ya ozoda menga. Mana ekan-ku. Voy, men qolib ketdim-ku. Ki. Kiyimi qani buni? Kiyimini kecha aytdim-ku, tikuvchiga berib oldik deb. Kimga? Tikuvchiga berdik. Nega? Tikuvchi nima qiladi? Ko'yna tikadi. Ha, uni ko'ynagiga qarab ko'ynak tikib beradi, ha? Ha. Bo'lmasa tikolmaydi ko'yna. Qanaqa rangda tikib berar ekan? Aytmadingmi, rangini tanlamadingmi? Atlas ko'ynagidan ishton tikib beradi. Oo. Nima qilmay yiqiladi. Pijamada yuraveradimi endi bu hozir? Men bunisida yuradi. A? Pijamami bu? Pijama. Pijamasida yuradimi? Oo. Rasmga olmang. Rasmga olmayman. Endi boshqacha qilib tur. Cho'tki qilib tur endi, cho'tki. Cho'tki, cho'tki qil. Zo'r. To'g'ri tur endi, buncha qiyshayib turib olding. Mana shunaqa turaman. Shunaqa rasmga tushasan. Endi boshqacha. Navoiydagi xatirchi. Bo'ldi, boshqacha turing. To'g'ri tur, oyog'ingni to'g'ri qil. Like qilib tur. Zo'r, zo'r qilib tur. Zo'r. Sertsa qilchi endi. Mana taxlashmading. Qo'limga taqyapman. Nimaga qo'lingizga taqyapsiz? O'ziga. Sochimga taqaman, bering. Sen soching yo'q-ku. Ertaga o'sadi sochim. Men sochimni sot. Qara, sochim bor. Voy, o, muncha uzun. Foydalanuvchi haqiqiy Foydalanuvchini. Nima deyapti? Uxlayman deyaptimi? Tushiring deyapti. Qatga tushiradi? Stolga Ha, tushir, tushir. Kelayotga yotqizib. Kelayotga yotqizib qo'ying. Voy. Bu shu o'rta. Yotqiz o'zing. Bundoq sol, bundoq. Men mana shundoq solaman. Sig'mayapti, taxlab sol. Sig'mayapti. Taxlab sol. Ada Ozoda ham turmasin. Nima qilyapsiz? Nima bo'ldi? Turmasin ata. Qo'ysangchi Ozoda, boshingni ortadi hozir. Boshim ortmaydi. Gapirgisi kelyapti, gapirtirayotgansiz. Kimni? Ozodani Uxlamoqchi Ozoda. Uxlamayapti. Uxlayman deyapti. Uxlamayapti, ada. Hozir solmay tur bo'lmasam ko'rsin. Ha, bunda oling. Ke Ozoda, nimani ko'rmoqchisan Ozoda? Nimani ko'rmoqchisiz? Voy, nima qilyapsiz? Nima bu? Копилка deyapman. Voy, nima? Solyapman pulni. Voy, men ham soling. Oling. Sololmaysan Ozoda, to'g'ri o'tir. Buni menga akam oyim olib kelibdi копилка ni. Soling. Soling, soling. Yo'q. Sol ko'rsin endi bu ham. Solingmi Shahlo? A? Voy, bo'laqa izvarding. Ana. Voy, qayerga kirib ketdi? Ichiga kirib ketdi. Voy, qanaqa bo'lamiz endi? Mana bo'lamiz. Voy, ochaylik. Hop, bu to'lsa keyin ochamiz. Ozoda, tichu. Achilam qiling, sim ko'taring. Achalam qiling, ko'taring, ko'taring. Senga kim berdi? Mung etgan Ozodaga. Oyim berdi. Ana копилка ni oyisi beribdi. Amaki menga qarang. Ana mototsikl, ana mototsikl. Ha, amaki. Mototsikl. Mana, yonimizdagi turibdi-ku, Spark. O'shanga qarang. Avval, o'shanga. Amaki menga qarang. Amaki menga qarang. Amaki. Menga qarang. Amaki. Amaki menga qarang. Qaradimi? Yo'q, qaramadi. Garing ekan. Telefon o'ynab yo'lga qaramayapti. Telefon Bildingmi? Bundoq boylab qo'ying, sir. Qo'yib yubor. Tushib ketadi. Yo'q, orqasidan tushib. Tushadi. Sochimga klip bo'ylab qilib qo'ysak bo'lardi. Bo'ylama. Bo'ylama. Yaxshimi? Ada qo'lib turibdimi? Rahmat. Yaxshi. Unda jinnicha qiz bo'lib qolaman. Chiroyli qiz. Shunaqa qo'ying. Mana turibdi. Mana chiroyli bering. Esnab turuvsin, sochiga o'xshab turadi. Cho'tki turibdi. Voy, молодец. Yana bitta. Bo'ldi. Voy. Ada batutga. Haydi endi. Hayda aka. Qiz. Po'pirchaki turibdi. Tushunding? Yig'lamagin menga. Kulib o'tirmagin menga, tushunding? Sen mana shunaqa baqirsang shundan bo'lib qo'yasan, tushunding? Tushunding, bo'lib qo'yasan, tushunding? Kelaskada ham o'taveraman bir kun. Tushunding? Mana bu turuvding, kelma bu yerga. Kel, odam degan keladi-da endi. Soch ekan, sochi yo'q. Sen soch ekansan, soching yo'q sani. Soching yo'q, soching yo'q ekan. Soching yo'q bo'lsa, shuncha hali ishga borib keldi. Ulug'sanmi? Tushundingmi? Amina yig'latgan ishdan keyin uraman de. Men nima deb yig'latdim? Ana yomon bolalarni olib ketamiz deyapti. Birinchi. Ana. Yomon bolalarni olib ketamiz deyapti. Ana. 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 Bozorga olib ketamiz deyapti. Ana, mana bu sovoramiz. To'xta, ey mashina. Yur, yur. O'chi kartoshka deyapti, piyoz deyapti, bodring deyapti, karam deyapti, tarvuz deyapti. Ha, shunaqa deyaptimi? Ha, pomidor deyapti. Man bilmayman de. Man bolalarni olib ketarkan deb o'ylayman. Bolalarni olib ketmaydimi bu? Bolalarni olib ketadiganlarchi makron kerak. Nima qiladi? Makron. Metalom deydimi? Metalon, makron, keyin kartoshka, piyoz. Ajina dedi. Keyin adasini olib ketamiz dedi. Adas katta, adas kichkina, tog'asi katta adas, keyin Safiyani emas. Safiyani olib ketamiz deydi. Sizni olib ketamiz Shunaqa deyapti. chiroyli qizlarni olib ketamiz deydi. Lekin men seni bermayman. Man qiz olib ketayotsachi, mana senga deyman. Mana senga. To'p qaydasan? Ya, yaxshilab. Yaxshilab. Voy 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 voy, endi sen. Voy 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 voy. Ana. Buni bo'ysan. Voy, orqaga o't Ozoda, boshimni ortib yubording. Sen orqaga o't, u mana bu o'tiradi. Yo'q. Voy, bosma. Ozoda, Ozoda. Voy, boshim bo'yicha bitti bip bip. Tema Ozoda, jim o'tirgin. Va haydab Hadi ketaman qarang, deydi. boshini bip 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 bip. Voy voy, boshini bip bip. Ozoda, Hey, jim o'tir. hey, hey, nima qilyapsiz, hey? Jim o'tir. Hey, nima qilyapsiz? Ha? Haydayman. Nima qilyapsizmi, ha? Nimaga? Bola uxlayapti. Men mashina haydayman. Sen yaramas qizim. Qurt yo'q, Ozoda, mahallada olamiz. Uyda bor-ku. Qayerda bor? Uyda stolda bor. Olib chiqsang yegisi Yettami? kelyapti. Ha. O'tirib turasanlarmi? Ha. Bo'ldi? Oling. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldimi? Endi bu yog'iga. Endi aylantiramiz. Ha. Xotirani. Mana biz nima yasayapmiz, a? Men birinchisini. Nima yasayapmiz biz? Men birinchisini oldim. O'shani buragin. Bura o'shani. Mana biz xontaxta yasayapmiz. Olib bering. Qaysini? O'shani. O'shani bura. Qaysini? O'sha samaringizni bura bu yoqqa. Bu yoqqa? Bu nima? Bundoq qilib bura. Bas. Mana. Men bilan orqaga qo'yib yuboring. Oyi. Men bilan. Voy, ey. Tom yam qizardi. To'xta, ochib olaymi? Qo'sha turaversin. Bering, senga bunga. Senga bunga. Sen kichkinasan, ne bo'lib beraman? Menga katta, senga kichkina. Yo'q, bu mening telefonim. Kim men opasi bo'ling? Senim bo'pti. Sen bor. Men Endichi opanglarnichi, op ana Safiya demanglar. Buni oti o'zgardi. Nima edi? Abduqodir. Kim? Faqat opa deydi-da. Ha. Kichkinada. Sani oting nima bo'ladi endi? Abduqodir. Ha, Abduqodir nima edi? Chunki kichkinada. Qayerda yutibman tanchardim. Meni bu yoqda ochardi. Bu yoqda ochardi. YouTube ham bormi? Hammasida knopkasi bor. Uxti. Chiqib ketsangiz ham, bundoq chiqib ketsangiz ham o'yinlar chiqadi. Tepada o'rtoqlar. Sanashni o'rgatasan bularga yo'qmi? Hozir anaqa qilasan, yig'layapti, ovut bo'ling. Kim yig'layapti? Manba, bu yig'layapti. Nima deb yig'laydi? Yig'lamalari, yig'lamalari. Nima yig'layapti o'zi? Bilmayman, men boshlab, keyin bu boshlab. Kim ekan? Hasan aka. Yaxshi. Pompaloligini. Ha? Pompaloligini. Kim? Anu. Po'mpaloq ekan. Kiningmi? Yani. Mashina haydayotgan. Oti nima edi? Bilmayman. Otasi nima deyman hamma? Ha, so'z. Otasi nima? Omon ekan. Ha, omon ekanmi? Po'mpaloq bo'lib ketibsan. Oo, Nimaga? ko'p ovqat yeganda-yu. Nimaga? Ko'p ovqat yegan kuchim ko'paysin deb. Bittasi ham omon, omon, Ukasini oti nima? Omon. Yo'q, ukasini oti. Azamat. Azamat. Nimaga? Bilasan-a? Azamat ekan katta-ku. Azamat ekan kichkina, Omon katta. Yo'q. Omon bek katta. Boshqasiga oling. Hamma. Yo, bo'ldi, tevaverma. Uyda o'tirib tura qolsan, men o'zim borib kelaman. O'tiring. Uyda o'tirib tur. Tush. Xo'p. Tushasanmi? Nimaga? O'shanga. Tushaymi? Tushasanmi? Yo'q. Uyda o'tirib turasan. Men o'zim borib kelaman. Magazinga. Men o'zim borib kelaman. Keyin somsaga bitta o'zingiz olib kelasiz. Oo, Menga qurt olib berasiz. Qurt bor-ku, kecha olib keldik. Yo'q-ku. Kecha olib keldik-ku. Qurt yo'q. Kimdir yeb qo'yibdi. Men tortmaga solib qo'ydim-ku. Nimaga? Qaysi tortmaga? Men Trimon tortmasiga solib qo'ydim. Nimaga? Chumolilar yeb ketmasin deb. U boshqacha edi, men yurakchaligini yaxshi ko'raman. Ay, kecha yurakchali olamiz desam, yo'q deding-ku, po'mpalog'ini olding. Mayli. Yurakchali olamizmi? Ha. Bu. Kattasidan ko'p beradi. Ikkita bermayli, ko'p beradi. Pul hammasini beradi. Tushundingizmi? Yo'qoldingiz. Yop oynani, bo'ldi. Anula kirib ketsang, keyin yopaman. Kim? Anula kirib ketsa, ketdi, bo'ldi. Ay, kirib ketadi, yopur. Ana birga ketamiz. Ana Musa, ana berib yuboraymi? Qaragin, berib yuboramiz. Bering, mana. Lo'liga. Sen artishni bilmaysan. Bering, mana. Sen artishni bilmaysan. Mana. Oldi. Ozoda. Mana martaman. Opajon, Ha. bering, mana. Sen men bilan artolmaysan. Bering. O, молодец, Ozoda, молодец. Ana, ana. Mana. Ko'rdingmi? Ana qo'l. Qo'lga otdim mana. Qo'lma mana. Bering, martaman. Artola. Asalim, bering. Nima deyapman, Ozoda? Bering, mana marting. Asalim sen bermayman. Sandan katta asalim demangin, Ozoda. Nima? Artyapman. Ozoda, jimgin, hozir haydaveraman. Ko'rib o'tir, Ozoda, xalaq qilmagin. Ha, qara, chiroyli. Sen bizlarni artaverasan. Yo'q, oynani tegma, tegma oynaga. Anaqa tushibdi bu. Man bilan artolmaysan sen. Ana, Safiya opangni qara, top toza qilib Bilan artyapti. artolmaysan. Bilan artolmaysan, tushundingmi? Artolmaysan sen. Nima? Bering, mana marting. Sen artishni bilmaysan. Ha. Kim yig'lab bobomni? O'purma uni. Yig'layapti. Voy, nega yig'laydi? Bilmayman. Kim xafa qildi, Ozoda? Ozoda qani, Ozoda? Ozoda. Ay, qani Ozoda? Bilmayman, ketdi bobo. Voy, Ozoda qani? Bilmayman, bobo. Au. Bobo. Au. Voy, Ozoda yo'q. Adam. Oo. Adamga boraman ekan. Ay, adasiga kelaverar ekanda, ha. Uncha adasini yaxshi ko'radi bu Ozoda. Bilmayman. Ha. Bilmayman. Shahloga boraman deb. Shahlo qolib ketdi-ku Qibrayda. Ha, qolib ketdi. Ozoda, Shahlo qolib ketdi. Shahlo qolib ketibdi. Adam omad. Sen bunaqa artishlarni qayerdan o'rganib olgansan, ha? O'rganganman de. Kim o'rgatgan? Dodangmi? Yo'q, kim? O'zim artishlarni bilaman-ku. Qayerdan bilib olgansan? Tug'ilganingni bilarmiding? Ha? Chaqaloqligingni bilarding, ha? Hamma Men yoq. artishib qo'yuvdim. Kim, doktorlarmi? Yo'q. Oyim, siz. O'shanda o'rganmaganmisan? Yo'q. Nima bo'lyapti? Dars qilmayaptimi? Turvorsan. Kimni? Mana buni ikkalasiga ishlaydi. Tushmamki. Bundoq qil. Uya. Oy, oy, oy. Bundoq qil. Bundoq qil. Uya. Uya. Kedi ishlayaptimi? Urma, oyisi u dabdalangni chiqaradi ertaga oyisi. Oyisi kelsa dabdalangni chiqaradi. Urma. Oyisiga yetib beradi. Et bermaydi. Et bermaysanmi? Aytib beraman. Tepma. Tur. Darsini qil. Bo'ldi, darsingni qilsan ham jahlini chiqarma, seningni bo'l, o'tir ana. Ana sening qara nimalarni bo'yapti. O, ana. Men bunaqa tugatib bo'lganman. Bu yarmiga ham kelgan. Men o'chirib boshqa taraf qo'yman miyasini. Nega o'chirma, bo'ldi, boshqa joyini bo'ya. Miyasi xunuk qop qora. O'chmaydi. O'chmaydi, bo'yama. Ey, ana o'chirma. Bo'ldi, boshqa joyini bo'ya. Turursin bu, qo'yaver. Boshqa joyini bo'ya. Bormi yana bo'yaydigan joyi? Mamtini bo'yaydigan. Yo'q, bu yerni bo'ya olmaysan. Boshqa joyi bormi bo'yaladigan? Akamnikini bo'yab qo'y. Yana boshqa joyi bormi bo'yaladigan? Yo'q, mana hammasini bo'yab bo'lgan. Mana. Buni bo'yaganman tek. Buni bo'yaganman. Mana buni bo'yaganman. Buni bo'yaganman, buni bo'yaganman, buni bo'yaganman. Yana buni bo'yaganman. Shu bo'yaganman. Qizlarni oyog'i. Buni bo'yaganman. Buni bo'yaganman, buni bo'yaganman. Yana buni bo'yaganman, yana buni. O, boplabsan. Bo'ldi, o'tir. Qanaqa qiladi bu? Gimnastika qiladimi? Bo'l, boshi og'rib ketdi. Bundoq turadi. Bosh qayrilib ketmasin. Qayermaydi? Qayermaydi? Katta qori. Ha, bo'ldi, bo'la qol. Bo'ldi, bo'la qol, boshi og'rib ketdi buni. O, bechara guli. Manami hop. Bo'ldi, endi yotqiz, erta yetib ber bularga. Ko'p qiladi bu. Ustoz ko'p qilgan deb kelgan. Kimga aytgan? Unga. Guligami? Ha, Nima degan ustozi? ko'p qilgan degan. Ha, qaysi ustozi? Bog'chadagi. Ha, ustozini oti nima? A? Ustozini oti nima? Umid. Umid. Umiymi? Ha, yo'q, aniq Umida. Umida. Shohida. Shohida. opa. Umida. Tumi. Tumi. Tumi? Ha? Ota Ozoda. Ya, Ozoda bor-ku bizda. Sayyorami? Ha, sayyora. Oo. Sayyora. Bog'cha pasini oti sayyorami? Uncha chiroyli. Anaqa sayyora. Oo. Buni ota anaqa deb bog'cha boshqa bog'chaga boradi. Hozir aytaman. Bog'cha pasini oti. Saytir. Umid. Ozodani bog'cha pasi Umid. Oo. Anaqa Umida. Nima deyman? Abduqodir mana Qorboboga yuboramiz. Mana Malika Safiya semishga chaqir. Mana Abduqodir Husanovmi? Kim? Abduqodir aytib turibman. Ha, Abduqodir Husanov mana bunaqa yong'oq yeydi. Har kun ozgina-ozgina bolajonlarga berib turinglar, kallasi yaxshi ishlaydigan bo'ladi keyin. Ha? Yo'q, Ha, ko'p ishlaydi. Ko'p ishlaydi. Ko'p ishlaydi, zo'r ishlaydi. Mana shunaqa yong'oqdan berib turinglar bolajonlarga. Mana Abduqodir Husanov mana shunaqa narsalar yeb turadi. Har kun ozgina-ozgina yeb turish kerak. 4ta, 4ta, 5ta, 5tadan. Ha? Chaqolmayapsanmi? Ey, unaqa chaqma, ber, chaqib beraman. Chaqolmayapman-da. Mana odam chaqolmayapti bular, boyda boradilar. Bo'ldimi? Tugamadi. Shunda menga ko'p beribsiz. Bitta senga, bitta akangga berdim. Akamga nimaga ko'p bermadingiz? Mana akangga ham ko'p berdim, akang birpasda chaqib tashladi. Sakkizta akangga berdim, sakkizta sanga berdim. Ado sariq sariq sariq. Yiqilib tushdim. O'tirlaring, hozir sizlarga Safiya opang sanashni o'rgatadi, bolajonlar. Aji, gapir. Один, Три, три, четыре, четыре, пять, пять, восемь, восемь, 12, 12, 20. 20. Ana, endi o'zbekcha sanashni o'rgat. Bir, Bir, ikki, ikki, uch, uch, to'rt, to'rt, besh, besh, olti, olti, yetti, yetti, sakkiz, sakkiz, to'qqiz, to'qqiz, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 15, 15, 10, 20. 10, 20. Bo'ldi. Bo'ldi. Ana. Bo'larkan u. Endi qorboboni aytamizmi? Aytur, bular u eshitib o'rganib olsin oldin. Qorbobom oppoq et, Qorbobog'im oppoq, peshonasi yalpoq, peshonasi yalpoq, qassasi uzunchoq, hassasi uzunchoq, ko'proq o'yinchoq bering. o'yinchoq bering. Ana, молодец. Endi lola chamanni. Ha, ayt. Lola chaman gul, Lola chamangul, atir upasur, atir upasur, oying kelguncha oying kelguncha eshikni poylab tur. Eshikni poylab o'tir. Молодец, молодец. Gimnastika qila olasanmi? Qilolmaydi, bu po'paloq hali Sanchi? kichkina. Bu ham kichkina hali, bilmaydi. Mana bundoq qilasan-da. Qochib turlaring. Mana qaralar. Qaralar. Tur o'rningda. O'tirib ko'ryapsan oldin bular. Tursin-da. Ko'rib o'tiradi bular. Mana bunaqa to'g'ri qilaman. Ha. Mana shu yerda qil, bular ko'rsin. Yo, mana bu yerda qil, bular ko'rib o'tiribdi sani, voy. Qaralaring. Voh, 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 ti, voh, ti, ana. Voh, ti. Berchi. Bular qilolmaydi hali, kichkina-ku qizim. Yana bundoq qilasan. Ha, qara. Voh, ti, ana, ana, ana. Oh, Qilasan. Qoyil. To'g'ri. Sanashni o'rgatasan bularga, yo'qmi? Hozir anaqa qilasan. Yig'layapti, ovut bo'ling. Kim yig'layapti? Man bir bu yig'layapti. Nima deb yig'laydi? Yig'lamanlar, yig'lamanlar. Nima yig'layapti o'zi? Bilmayman, man boshlab, keyin bu boshlab. Jim hozir aytib qo'yib bermayman. Chirillab yig'layapti anisi, chirillab. Qaysi? Kichkinasi. Man bir deb yig'laydi. Bu deb yig'laydi. Oh. Deb yig'laydi. Oh. Man qarayman. Oh. Dedi. Baqir toshida dedi. Buchi? Bu sekin baqiradi. Dedi. Qanaqa qilib yig'laydi? Hi deb yig'laydi. Нежный yig'layotganda ya. Hi deb. Hi deb yig'laydi. Hi deb yig'laydi. O'ksidi. Hozir men nimadir savobdan. Nima so'rading? Kulgin. So'ra, Shahlo. So'rama. Bundoq qilib, ko'ngilingni nima qilsa? Ozoda, to'g'ri o'tir. O'tirdi, keyin o'tiribdi-ku. Bera telefonimni. Nima qilib qo'yding noskingni? Sotsiolog. Mana buni qarang, sotsiologini. Nimani? Sotsiologni qarang. Voy, sasib ketibdimi? Bir, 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 bir. Qushdi. Uchi, uni oyog'i sasib ketmabdimi? Yo'q, sasmagan. Yetib. Yilla boqing. Yo'q, sasimabdi. Oloq. Yilla boqing buni olog'ini. Qani? Voy! Nega buni oyog'i sasivyapti? Uniki sasimayapti. Buni chunki тапочка kiyadi. Bu krossovka kiyadi. O, shuning uchunmi? Bilarkansan a? Sasib ketadi. Maskingni yechib qo'y, uydamiz. Man tillab ketdi olom. Yechib qo'yaman. Saniki sasimayaptimi ishqilib? Kirib ketgan. Voy, Ne? Qo'y chetga, chetga. Chunki temalaring kir. Narasalaring sassiq. Kolgotkasini qaranglar. Kim olib berdi? Siz olib bergansiz. Ha, Shundan bilmaysizmi? Esimdan chiqib qolibdi. Kir. Ana bu qizni otini endi o'zgardi. Nima bo'ladi sani oting? Abduqodir. Ha, Abduqodir kim edi? Abduqodir Husanov. Iya. Abduqodir Husanov bo'lasanmi endi? Bu bola nima qiladi? Ha? Bu bola nima qiladi? Futbol o'ynaydi. Voy, sen qayerdan bilasan? Bildimda televizorda. Voy. Rasmga olgan hammani bitta bitta. Kim? A turibman-ku. Bilmayman nima. Mana oling, mana oling. Abduqodir Husanov. Abduqodir. Voy, men Ozodaman-ku. Men Men odim Abduqodir Husanov. Voy, men Ozodaman-ku. Ketdik pampara. Ketdik. Voy, Shahloni ham sog'indim men. Shahlo opamni sog'indim. Voy, Shahlo opa. Nimaga meni uraverasiz, Shahlo opa? Men aytmayman hamma. Yomon bu. Sen meni o'tir. Yomon emas, yaxshi bu. Yo'q, bu meni uradi har doim. Mana anaqa bokslagan bo'laman. Ya. Voy, voy, voy. Oy, nima qilding? Shahloni. Tur. Bitta tepsam yiqilasan ekan. Ada demaydi, adajon deydi. Bilmaydi deyapti. Ana siz ham bilmaysiz, ada, ada deb yurasiz. Ada deyish kerak emas. Nima deyish kerak? Keyin narsalar olib bermaydi adasi. Yo'q. Nima deyish kerak? Adajon deyish kerak. Ana. Ada uyansa olib bermaydi adasi, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Mana bitta bolalar oyisini oyi debdi. Keyin adasini ham ada debdi, oyi debdi. Keyin narsalar olib bermabdi oyisi adasi haydab boribdi. Ana. Ana. Shuning uchun nima deyish kerak? Adajon deyish. Adajon, oyijon deyish kerak. Sen ham dars qilyapsanmi, qizim? Hı? Mana dars qanaqa dars qilding? Hozir qo'lim og'riyapti. Ya hozir uyda qilaman. Bugun dars qilmadingmi обед gacha? Qo'lim og'riyapti. Qo'ling og'ridimi? Nega qo'ling og'riydi? Oyim bilan bozorga bordim. Ha. Buni olib bering, uni olib bering desam olib bermadilar. Nega olib bermaydi oying? Bilmadim. Ya. Ben keyin bunga avtobusga boruvdim-da, sizni ko'rib qoluvdim. Ha. Sekin sendami? Tez tez Telefon bilan gaplashing. Telefonda gap sotib bo'lishi kerak emas-da, shuning uchun ko'rding. Mana doktorxonaga kirib chiqamizmi? Mana doktorxonaga Ha, yo'q. kirib chiqa qolaylik. Nimaga kiradi bu? Chipslar yemayapti-ku, chupa chups yemayapti. Nima qiladi doktor? Voy, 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 tishim deb qoldi-da oyisiga. Ey bola! Ey bola! Ey bola! Hadi tutayım. Ya, qolmadi endi pista. Qolmadi. Yapmadınız mı? Hı. Beni yemedi mi? Ya, yedim nene. Yemedi nene. Nima qilasan? Tozalayapsanmi? Ha? Ha, ana. Ana. Yaxshi ham shu qizim bor ekan. To'qalarnikini qo'yma, конечно tozalab yig'ishtirib olaman. Yaxshi ham shu qizim bor ekan. Kim yoyib tashladi bu bettani? Siz deysiz. Manmi? Ha? Ya. Men ko'tirib Kim chaqdi? Ozoda chaqqan bo'lsa kerak. Siz Ozodadan ayting. Ozodani olib keling bu yoqqa. O'zidan chaqma chaqirib. Uxlab qoldi Ozoda, chemizga chaqib chaqib. Nima? Men hozir yig'ishtirib qo'ydim. Kim yoyib tashladi? Siz deysiz. Men yig'ishtirib qo'yuvdim ertaga. Yig'ishtiruvmiding? Ha? Voy. Bilmayman dema. Manim dog'ni men dog'i. Qani? Nimadir to'kkansan deysan? Men emas siz. Manmi? Ha? Ozoda to'kkandir. Shahlomi? Ozoda qarang, Ozodani olib kelingchi. Uxlab qoldi Ozoda. Носки gini qara. Носки gini qara. Mana-yu, mana-yu. Ha, носки gini. Nega shuni gapirtiring chekiga ursin. E. Ay, nimaga uyg'otdingiz? Men uxlamayotgandim. Nimaga sen mana bilan yoyib tashlading? Nimaga kim mana buni qildi? Men emasman, qayerdan bilaman buni? Men qayerdan bilaman? Stolda yotmaydi. E, uxlayotgandim men, nimaga uyg'otdingiz? Turing, yoyib tashlamayman, yig'ishtirdim-ku. Men yoydim. Sen emas, sen yoyding. Ana chochib tashladingiz. Adam yig'ishtiruvdilar. Men yig'ishtiruvdim buni. Ozoda, bilmayapsan. Ozoda tushgan stoldan. Safiya opang yig'ishtirgan. Mana hozir mana shuni yig'ishtirdim. Oo, kim chaqdi shuncha semichkani? Bilmayman. Ejizda. Sen chaqqansan. Ozoda. Man chaqqanim yo'q-ku. Menga aldamayapsiz. Bering, men ham solaman. Qarashib boraman. Ozoda jinnimsan. Qoch, qoch. Men bitta o'tirgin. O'tir, o'tir. Hozirgina tozalab qo'yaman. Ana, ana Safiya opang chiroyli. Qildingmi? Chiroyli qilib yig'ishtiryapti ana. Ana, bo'ldi. Yotqiz endi Ozodani, uxlat. Shu vaqtda yig'ishtirayotganimda qilasiz ishimni. Ishimni ko'rmani ko'rasiz. Bilmayman de. Ey katta xotin. Men katta emasman. Aka, boring, Shahlani olib chiqing. Dadasini urib qo'ysin kuchiga. Ya, olib chiqma, uradi mani. Urmaydi sizga, yaxshi. Yaxshi qizda. Kuliyda. Kerak emas, uxlayaptilar. Hozir to'polon qiladi, endi uxlaymiz deganimizda. Yo'q, aka ketdi. Yo'q, bo'ldi, yot, uxlaymiz, aka, uxlagisi kelyapti. Olaylik. Qurt olib keldingizmi? Endi olamiz qurt. Hozir olamiz mahallamizdan. Menga qurt qani, aka? Hozir beraman senga ham. Ajobi menga. Sabr qilib tur, sabr. Ajobi siz. Alon qarang shpagat ochib olganini. Yo'q. Nimaga bu senga o'yma ko'chami? Matish ko'p, matish turib turibdi. O'zbek ko'p. Zerikmadinglarmi bitta? Mazza qilib o'ynadik. Yo'q. Manchi bitta telefonda ko'rganman-da. Bitta bolani ichi bor anaqa adin chaqir, anaqa telefonni ol deganda hamma bolasini o'g'irlab ketishgan. O'g'irlab ketgan, o'g'irlab. Voy. Aldab sildabmi? Ha? Ana. Hamma bolalar deyishganda qani bolam deb iylagan. Keyin anaqa o'rtoqlari olib kelib bergan Ana. bolasi. Ko'rdingmi, akasi? Sen ham bu de bu tog'asini ishxonasiga borib yotibdi. Kim? Bu Ozodami? bir o'ziga opa, man ketdim bog'chamga deydi. O'zi boradi-da, kutkasi yo'q ham. O'g'irlab ketishgan. Ozoda bitta o'zi boryaptimi? Ha? Voy. Ozoda. Cho'chi yo'q ham. Man bizlar kir bo'lsa, unga chiroyli ko'ylak olib berish kerak. Beramiz, Ozoda, bo'ying o'ssin. Ko'p ko'p ovqat yegin. Mana Malik. Menga o'zichi katta bo'lsamchi, katta ko'ylak olib berishadi. Ana. Chiroyligidan. Sarig'idan olib berishadi. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Oqidan, qizilidan, ko'kidan olib berishadi. Oq ko'ylak kelin salom qilaman keyin bularga. Kimga? Nega? Muxlislaringgami? Yo'q, katta bo'lganimda oq ko'ylak olib berasiz. Ha. Buni bog'chasi bo'lsa, to'y bo'ladi-yu buni bog'chasida. Men keyin katta bo'lsam kelin bo'laman. Oo. Men qo'rqib ketyapman sen kelin bo'lsang. Nimaga? Kimgadir berib yuboramanmi seni kelin qilib? Yo'q. Kuyovni uyga olib kelib olamiz, a? Bo'pti. Qorbobog'im, qorbobog', yaproqlarim muncha aylandi, aylan, aylanma, aylan. Oh, de, qoyil, qoyil. Yana she'r bilasanmi? Ha. Aytib ber chiqar. Bo'ldi, ertaga aytib beraman. Yo'q, hozir aytib ber. Bularni ertaga yeymiz-ku. Shunda aytib beraman, ha? Aya, Hozir aytib bersang nima qilibdi? Qorbobo berdimi? Qachon oldingiz? Oyjon, qachon oldingiz? Oldim de. Kim berdi? Ha. Qorbobomi? Bizani ishxonamizdan berishdi. Bayan Medicaldan. Uy. Rahmat. Rahmat. Janjalinglar sog' Janjalinglar bo'lsin. sog' bo'lsin, pullaringlar ko'p bo'lsin. Umringlar uzoq bo'lsin. Umringlar uzoq bo'lsin. Baxtimizga sog' bo'lib yuringlar. Baxtimizga sog' bo'lib yuringlar. Zo'r mashinalar olinglar, geliklar, sparklar. Pulinglar ko'p bo'lsin. Pulinglar ko'p bo'lsin. Milliarder bo'lib ketinglar. Lay. Cho'tki. Cho'tki. Ke, ham Ki, kiygizib ki. qo'ying. Ki, kiymayman deyaptimi? Ke! Sovuq ko'cha. Kiygizib qo'ying. Men Ay, ko'chaga chiqmaydi-ku hozir. kiygizib qo'ying dedim. Ay, kiygizib qo'yibsan chiroyli qilib. Ki. Qizil. Boshimda. Shundoq qil. Ushlab turing mana buni. Boshim qishib qoldi. Do'sti chaynaylar dedimi? Yozda ko'p kolalar ichsanglar bo'ladi dedi, ozgina ozgina. Akamga aytdim, yozda chaynaysiz kolani dedim. Keyin doktorga olib boramiz dedim. Ana kuchukchani qarang. Yo'lga boradi dedi, o'zi toq dedi o'zicha. Qani endi o'tyapti yugurib. Yo'ldan o'tish bilarkan u. Biz ham menga mushuk olib bering. Qolma. Mushuk? Ha. Hop. Mushukni yur desam tez ketadi. Uf, qillib ketdim ey. Nima yozda chaynang? Ha? Men yozda chaynayman hozir. Nimani? Jo'shqorim. Nima qilyapsan? Qo'y, qo'y. Qo'y. Sizni zaryadka bilan tozalamoqchi. Zaryadkangiz kam qolibdi-ku. Bizda. Zaryadka Ha. Zaryadkangiz kuchayib qolibdi. Timo, Timo. Timo, o'zimni zaryadkani to'ldir. Nima yeyapsiz? Жвачка. Mumkin. Жвачка emas. Tishingiz qurtlab ketadi. Aziz yeyapman. Kim berdi? Ayim. Oy, menga ham bering. O'sha bitta ekan. Menga ham bera qoling. O'zi bittaman man. Ikkita-ku, men sanashni bilaman-ku. Mana. Ikkita. Sen ko'zing nechta? Mani ko'zim to'rtta. Ikkita sen ko'zing. Ikkita deganim, ikkita. Ikkita. Qitiqlamang. Qitiqlamang. Ada ayting, qitiqlamaslar. Qitiqlamagan. Mani sallamagan. Xo'p, bo'pti, asalim. Nima ko'ryapsiz? Urmang meni. Beshinchi. Men ertaga adam bilan ishga ketib qolaman. Adam bilan ketaman ishga. Man ketaman, sen ketmaysan. Ozoda, qayerga ketasan? Qayerga ketasan, a? Oldingi safar chiqib olding, qolib ketding mashinada. Mazza qilib 2 kun aylanib yurding, a? Yig'lading keyin. Opamga boraman deb. Endi mani olib ketasiz, a? Ertaga qolasan buying bilan. Gulnora buying bilan, xo'pmi? Qo'ysin dedim, sen aylanding, aylanma endi. Qiynayvermang meni. Shuni kuchlab qo'yma ulog'ingni. Qiynayvermang. Uravermang boshimga, jinni bo'lib qolaman-ku men. Urmagin. Uyaman. Nimaga uryapsan bolani, e? Adaman buni ko'taraman. Shahlo qo'limdan tushiryapsan. Voy, qo'y, qo'y Shahloni. Qo'ygin Shahloni. Urishadi hozir, to'polon qiladi. Jim yotibdi-ku Shahlo. Oy, tish, tish. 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 Shahlo, jim o'tir. Ada qani mamlar o'sibdi. O, sochi o'syaptimi? Tushing, mani ko'taraylik. Tush, tush. Tushing.